Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hammalaringizni mana ro'za ayyomi bilan tabriklayman. Muborak bo'lsin ro'za oylarimiz hammalaringizga. Mana bugun ko'chatlarni chiqarib boshladik klientlarga. Qaysidir Sirdaryo tumani, Jizzax tumani, Toshkent, Qashqadaryo, Andijon tomonlarga ketishyapti. Qarangizlar, ulgurib qolingizlar. Mana kurtak taxlab qo'yganlarimiz ham o'sha kurtak chiqarib turibdi. Bular eksa bo'lardi. Endi yerdan kovla olib, bunaqa upakovka qilib ekish ancha muammo. Chunki erta qurib qolishi mumkin. Bularni hozir ildiziga ziyon qilgani yo'q, ildizi bilan yaxshi turibdi. Bular eksa bular. Qarangizlar, ulgurib qolingizlar. Mana bugun pochtalar jo'natish uchun keldik ertalab barobar. Shunday tezroq ishlarimizni hal qilib ketib, uyda ishlarni borib qilishimiz uchun. Mana Navoiy shahridagi BTS pochtasi orqali jo'natamiz. Navoiy shahar BTS pochtasi orqali. Qo'ng'iroq qilingizlar, zakaz qilingizlar, yetkazib beramiz. Buni ekkandan keyin qo'ng'iroqlashib, maslahatlashtiringizlar, shtobi yaxshi bir rivojlantirib olish uchun. Har bir kasallik uchun to'g'ri keladi. Faqat me'yori bilan doimiy iste'mol qilib yurish kerak deyilganda. Ikkita daraxt bo'lgandan keyin doimiy iste'mol qilishning imkoni bor-da. O'sha uchun ko'chatiga qiziqingizlar, ko'chatini ekib ko'paytirib olishga. Shunda hammasi insonlar sog' salomat yashashi mumkin. Doimiy iste'mol qilib yurganda. Mana bu mevalarimiz ham. Mayli, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Kimda qanaqa savollar bo'lsa qo'ng'iroq qilingizlar, kommentariyaga yozingizlar. Qo'ldan kelgancha javob beramiz. Mayli, rahmat, sog' bo'lingizlar.